Tashqi fasad uchun yangilik. Uyingizni devorini mana bunday qumshuva holatda topshirasiz. Biz sizlarga esa mana bunday holatda topshiramiz. Bu nima deganlarga, bu gibki kamin bo'ladi. 1 kvadratini atigi 100 ming so'mdan qilib berar ekan, gruntovkasi, siskovichi, laki birgalikda bo'ladi. 10 yildan 15 yilgacha garantiya berar ekan. Hattoki mana bunday sug'liq qismlariga ham bemalol qildirsalang bo'ladi. Kachillasalangan hech narsa qilmaydi. Bundan tashqari mana bunday fotoob'oy xizmatlari ham bor ekan. 1 kvadratini 250 ming so'mdan qilib berar ekan. Aytgan rasmlaringni ham tushirib berish imkoniyati ega ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekran tagida nomerlar turibdi. Bemalol bog'lanaverasizlar. O'zbekistonda yangilik, endi atigi 250 ming so'mdan sizga devoringizga mana bunday xohlagan rasmingizni tushirtirsangiz bo'ladi. Xohlasangiz gipka kaminni 1 kvadratini qildirsangiz bo'ladi. 100 ming so'mda ichida 1 kvadrati laki, gruntovkasi, skochi hamda mana bunday gipka kaminlar bilan qilib berar ekan. Buni zo'r tomoni kachillasangiz ham bo'laveradi. 10 yildan 15 yilgacha garantiya berishar ekan. Hattoki suvkiq qismlarga ham bemalol qildirsangiz bo'ladi. Sho'rlarni oldini oladi, cho'ziluvchan bo'ladi. Xohlagan devoringizga xudo xolasa qilib beradi. Sinchli uy bolalar ham aloqasiz xudo xolasa universal hisoblanadi. Kimgadir qiziq bo'lsa, vodiyning ichiga 100 ming so'mdan, vodiydan tashqarilarga narxlar ozmas qo'shilib qolar ekan, bog'lanaverasizlar.